Assalomu alaykum, butun planeta. Maniki Saturn ham yana bir yoshga ulg'aydi. Yuzda esa ajinlar soni ko'paymoqda. Endi chandiqlarni aytmasa ham bo'ladi. Mushdan keyin bu chandiqlar paydo bo'lyapti. Bu chandiqlarni, Xudo xohlasa, bir yaxshigina qiz kelib o'zini yuziga surtadigan mana bu nimadirlar borki, o'shalar bilan o'ziga удобный qilib oladi. Ungacha chiqib eson omongina tirik borib olsak bo'ldi, Xudo xohlasa. Hazil. Hammasiga alhamdulillah, hammasiga. Shu joygacha ko'rgan qiyinchiliklarimga, yutuqlarimga, hammasiga. Sizlar meni qo'lladilar, quvvatladilaringiz, shu joygacha keldim, Xudoga shukr, va bundan keyin ham davom etamiz. Xudo xohlasa, chiroyli g'alabalar qilib, yurtimizni, O'zbekistonni bayrog'ini osmon uzra ko'tarib, chiroyligina tarzda, Xudo xohlasa, g'alabalar va yaxshi natijalar bilan yurishimizni davom ettiramiz. Saturn одиночный волк bir o'zi, Xudo xohlasa, o'tirib, bismillah deb tug'ilgan kunni nishonlashni boshladi. Mani umuman nishonlanmagan, tabriklanmagan tug'ilgan kunlarim ham juda ko'p. Eslasam ko'zga yosh to'ladi. Ha, mayli. O'shalar meni ancha kuchli qilib tarbiya qildi va janglarda g'alaba qozonishimning asosiy sirlari bo'ldi. Xudoga shukr. Maniki кастрюлька, hamma narsa bor, tuxum, puxum, non, bu yoqda bijilloq suvlar. Endi men sovg'a olishni yaxshi ko'raman. Sovg'a berishmasa ham yaqinlarim xursandman. Ularning joni sog' bo'lsa, shuni o'zi menga sovg'a. Bugun o'zimga kamtaringina bir sovg'am bor. Saturnda Og'abekka, Og'abekda Saturnga. Xullas kalom. Ey, rahmat ey. Ha, arzimaydi, arzimaydi. Bu sani mehnatlaring uchun. San ko'piga loyiqsan. Xudo xohlasa, bundan 100 pochkalab topamiz. San to'xtab qolma. San ham to'xtab qolma, birgalikda erishamiz. Jonlaring sog' bo'lsin. Pul topiladi, mehr oqibat yo'qolmasin. Assalomu alaykum. Kommentariyada shirin so'zlardan yozib ketinglar. Menga yoqadigan, bugun Saturn tug'ilgan kuni, ya'ni kamera. Bismillahirrohmanirrohim boshladi kunda.